do'stlar. Mana Oloy vodiysiga ketyapman 9%lik podyom. Hozir mayda bir inson Kamol aka degan odam aytdi, hali bu dedi, sen aytgan umuman muzlab qolasan dedi. Mana bizda hali maylarimizni qor erigan yo'q. Sen bo'lsa irkish tomiga boraman deysan. Nashi Gulchaga borsang 3000 metr balandlik podyom perevol deydi. Unga chiqib tushgan chiqaverasan dedi. Lekin vaqting yetmaydi dedi. Seniki dedi. 5 kun ichida dedi Qirg'izistonni qo'shib chiqib ketishing kerak dedi. Shuning uchun dedi, uspit qilmaysan dedi. Yo, o'zim ham bilib turibman dedim. Endi hozirdan qaytaman dedim. Abedgacha qaytgacha borsam dedim. Keyin ketamanda qaytib Qamchibekni oldiga boraman ana u hali bolani. O'sha Qamchibekni oldiga borib, Qamchibekni uyda bir kun yotib, ertasiga keyin Xudo xolasa ertalab chegaradan o'tib ketaman. Yo'q, qarindoshlarga borib shunaqasi keyin sekin qaytaraman. Boshqa iloji hech yo'q. Sababi registratsiya tugayapti. Registratsiya bir yerda qilish kerak. U ham bir problema u ham. Shuning uchun do'stlar ikkinchi tomga boraman. Oloyda shu borgan joyimgacha boraman. Abedgacha soat 2-3 lagacha keyin qaytaman. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Keyingi videorolikda ko'rishguncha.